Rossiyada haydovchi Nissan'da 49 yoshli o'zbekistonlik erkakni urib yubordi. Rossiyaning Murino shahrida 12-avgust kuni Nissan'da haydovchi 49 yoshli o'zbekistonlik erkakni urib ketdi. Bu haqida huquq-tartibot idoralaridagi manbasiga tayanib 78.ru xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, hodisa shaharning Ekaterinskaya ko'chasidagi Greenlandia turar joy majmuasi yaqinida yuz bergan. Erkak yo'lning piyodalar o'tish hududidan emas, boshqa joydan kesib o'tayotgan bo'lgan. Erkakni urib yuborgan Nissan haydovchisi esa voqea joydan qochib ketgan. Jabrlanuvchi olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Hodisa aybdori qo'lga olinib, izolyatorga joylashtirilgan. Mazkur holat yuzasidan yo'l harakati va transport vositalaridan foydalanish qoidalarini buzish moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Rossiya va Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonning 12 ta viloyatiga avtobus va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Imronbek, Shoiraxon, murojaat uchun telefon raqamlarimiz ekraningizda joylashgan. Unutmang, biz sizga faqat eng ishonchlisini tavsiya qilamiz.